Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Limon Plus kanalida yana biz bilan birga ekanligingizdan g'oyatda xursandmiz. Sizlarga taqdim etilayotgan liboslarimizdan birinchisi bu libosimizning materiali shifon. Ushbu libosimizdan har xil ranglaridan kelgan 52, 54, 56, 58 razmerlari bor. Yengi juda uzun emas, kalta emas, yengiga rezinka qo'yilgan, yoqasiga shifondan bantik qo'yilgan, pastiga valan qilib va oldiga uzunasiga qilib yoqasiga qo'yilgan shifondan qo'yilgan. Ushbu libosimizning narxi 265 ming so'm. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Bu libosimiz tizzadan o'tib turadi. Bo'yi uzun ayollarimizga tizzadan o'tib turadi. Bo'yi pastroq ayollarimizga fransuz kedlina bo'lib turadi. Keyingi libosimiz buni ham materiali shifon, tagi oq, ustida har xil rangli qizil, sariq, har xil rangli gullar bosilgan chiroyli uzun libosimiz shifon materialidan tikilgan, faqat bitta mana shu rangidan kelgan buni 48, 50, 52, 54 razmerlari bor. Narxi 245 ming so'm. Yengi juda uzun emas, kalta emas, o'rtacha uzunlikda. Bemalol bundan ham buyurtma berishingiz mumkin. Navbatdagi libosimiz buni ikki xil rangidan kelgan. Bu novinka Bishkek ko'ylagimiz, materiali shtapel 54, 56, 58, 60, 62, 64 razmerlari bor. Narxi 205 ming so'm. Bu uzun ko'ylagimiz yengi kalta, yoqasi dumaloq yoqa qilingan, yozda mansa qilib kiyadigan, materiali juda zo'r buni, havo o'tkazadigan shtapel matosidan tikilgan. Ushbu liboslar haqidagi to'liq ma'lumotni Telegram kanallarimiz orqali topishingiz mumkin. Keyingi libosimiz bu ham Bishkek libosi, shtapel materialidan tikilgan. Ikki xil rangidan bor bu libosimizning, yashil va sariq ranglaridan bor. Bu uzun libosimizni fasoniga keladigan bo'lsak, yoqasi rubashka yoqali, ko'ylakni oldiga uzunasiga tugma qo'yilgan, yengi tirsakdan turadi. Juda kalta emas, yengi ham. Ushbu libosimizning 50, 52, 54, 56 razmerlari bor. Narxi 185 ming so'm. Navbatdagi uzun shtapel ko'ylagimizni 3 xil rangidan kelgan. Ushbu libosimiz o'rangan ayollarimiz uchun ham juda to'g'ri keladi, chunki yoqasi stoyka yoqa, yopiq, yengi ham uzun, ko'ylak ham uzun qilib tikilgan. Materiali shtapel hozirgi mavsum uchun juda mos, shuning uchun ko'pchilik videolarimizda hozirda shtapel matosidan tikilgan liboslarni taqdim etib boryapmiz. 48, 50, 52, 54 razmerlari bor. Narxi 165 ming so'm. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Navbatdagi libosimiz ham materiali shtapel. Bu ham Bishkek libosi. Razmerlari 50, 52, 54, 56 razmerlari bor. Narxi 225 ming so'm. Cho'ntagi bor bu libosimizni. Yoqasi rubashka yoqali, oldiga uzunasiga tugma qo'yilgan, yengi o'rtacha, juda uzun emas, kalta emas. Oq, qora, oranjli, yashil ranglaridan bor. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram serverimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib qo'yinglar. Keyingi libosimiz shtapel matosidan tikilgan uzun tonika, rubashka yoqali, oldi uzunasiga tugmali, yengi uzun. Bu tonikamizni narxi 190 ming so'm. 46, 48, 50, 52 razmerlari bor. Bundan ham bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Har xil ranglardan kelgan, yashil, sariq, qizil, oranjli ranglardan bor. Navbatdagi libosimiz ham shtapel matosidan tikilgan. Bu libosni 3 xil rangidan bor. Bu uzun ko'ylagimiz yengi kaltaroq, juda kalta emas, lekin tirsakdan turadi. Oldi uzunasiga tugmali, dumaloq yoqa. Ushbu libosimizning narxi 190 ming so'm. 50, 52, 54, 56 razmerlari bor. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Navbatdagi libosimiz shifon. Bu naryadni ko'ylagimiz to'y tantanalarida, bayram oqshomlarida kiyishga juda mos libosimiz bu. Narxi 285 ming so'm, 52, 54, 56, 58 razmerlari bor. Oxirgi libosimiz buni ham materiali shifon, 4 xil rangidan kelgan. Moviy, och yashil, to'q yashil ranglardan va oq rangidan bor. Uzunligi fransuz kedlina bo'lib turadi.
48 50 52 54 rasmlari bor. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin.